Assalomu alaykum, aziz muxlis. Guli TV kanalimizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum, Instagram xalqi. Yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi, tuzukmisizlar? Mani murojaatim Nilufarga, 0296 ga. Iltimos, o'zida bo'ring. Halimani pakring, hech kimni haqqi yo'q, falon, to'g'ri. U sizni huquqingiz. Sizni huquqingiz qo'yish, lekin Halima deb qo'ymang. Halima deb qo'ymang, sizga emas. Поколение esdan chiqazmaslik uchun jigarlari bor, eslab turadigan jiyanlari bor. Biz sizga muhtoj bo'lib qolmaganmiz, xalq ham sizga muhtoj bo'lib qolmagan. Hamma biladi. Halimani kim kuzatib, kim qo'yib yurishini biladi. Siz uni, Halimani orqasidan o'zizni axvatingizni ko'tarib, odamingizni ko'tarib yurmang. Hali bor Halimani tapchikalarini kiyishingizga. Jigarlaridan, jiyanlaridan tapchika qolsa, qolganini sizga beramiz, artib-artib kiyasiz, singlim. Sal pastroq tushiring, katta ketmang. Hammamiz bu dunyoda o'tkinchimiz. Biza so'rayotgan o'zi olib tasha deyotgan. Лично mani gapimni aytyapsiz hozir, olib tasha. Man yozdim sizga, siz menga ответ qaytarmadingiz. Lekin man talab qilaman, mani jigarimni otini, mani singlimni otini siz chiqazmang. Biza o'zi Ibragimovalar oilasi juda qattiq поддержка da Halimani esdan chiqazmasdan qo'yilmagan video. Mani videoyimdan o'g'illab, man qo'ygan narsalardan o'g'illab videolarni qo'ymang. Iltimos, Nilufar, qo'ying, san manga borib qolmanglar. Siz Kokoshni gapiryapsiz hozir. Kokosh opam anaqa dedilar, mana bunaqa dedi. Kokosh o'ziga tegani uchun Kokosh sizni chaqirib, qo'y, Halima, Hali deb gapirmagan dedi. Lekin siz Halima bo'la olmaysiz, esingizdan chiqazmang. Jigarlari bo'lishi mumkin, 100 tadan bittasi o'xshashi mumkin mimikalari. 100 tadan ikkita mimikasi o'xshashi mumkin. Nilufar, siz o'xshamaysiz. Siz o'zingiz yo'lingizda ketavering. O'zizni anaqangizda, sportingizda, o'zizni oilangiz bilan, o'zizni tashvishingiz bilan yuravering. Faqat Halimani gapirmay o'ting. Man sizdan shuni iltimos qilaman. Lekin iltimos qilaman deb gapiryapman. Lekin keyingi safar uchrashamiz. Xafalashib qolmanglar deymanda, esingni. O'zizda bo'ring. Ammo yaxshi gapirganimga qaramang. Biz ham yuribmiz. Alhamdulillah. Hammaga duo qilib qo'yinglar, Halima jigarimni. Hammanglardan yaxshi gaplar kutaman. To'g'ri, hammanglar gapirishinglar mumkin, Halimani orqasidan qilsa bo'ladi. Nima o'sha paytda qilmagan? Men Halima tirikligida man Halima opamga o'xshayman, Halima opamga anaqa qilaman deb nimaga chiqmagan? Дух i yetmagan. O'rtoqlar, man sizlarga shuni aytib qo'yyapman. Qo'yinglar, mushuk chichqon o'ynamanglar, qo'ying. Man mushuk bo'lib siz chichqon bo'lib qolmang, siz chichqon bo'lib man mushuk bo'lib qolmang, assalim.